butun mamlakatimizda bo'lgani kabi, bugungi kunda Pastorg'on tumanida ham keng ko'lamli qurilish, bunyodkorlik ishlari amalga oshirilmoqda. Ana shunday xayrli ishlardan biri Samarqand Pastorg'on Kattaqo'rg'on katta yo'lining Juma shahri hududidan o'tuvchi qismida amalga oshirilmoqda. Ushbu yo'l bir necha tumanlarni viloyat markaziga bog'lovchi yo'l hisoblanishi bilan birga pastorg'onliklar uchun ham ahamiyati katta. Boisi tuman markaziga keluvchi avtomobillarning asosiy qismi ham aynan shu yo'ldan harakatlanadi. Katta yo'lning ushbu qismida harakat ikki qator bo'lganligi sababli ayni kunlarda uzun tirbandliklar keltirib chiqarmoqda. Ushbu muammoga yechim topish maqsadida Pastorg'on tuman hokimligi tashabbusi bilan viloyat hokimligi ko'magida Samarqand Pastorg'on Kattaqo'rg'on katta yo'lining Juma shahri hududidan o'tuvchi 1 km 200 metr qismida yo'lni kengaytirish, ya'ni 4 qatorli yo'l qurish ishlari olib borilmoqda. Pazaran tumanidagi 25 kilometrda eng asosiy ko'chalarimizda, chorahalarimizdan birida tirbandlik juda katta bo'lib, shu tirbandlikni muammoni hal qilish uchun Pazaran tuman hokimining tashabbusi bilan viloyat hokimi Erkinjon Turdimovning ko'magi bilan 4 qatorli yo'l qurish ishlarini boshlab yubordik. Mana endi oldin juda ham tirbandlik qariyb 1,5 kilometr, 2 kilometrga yetib borardi. Endi xudo xohlasa bu tirbandlikda Kattaqo'rg'ondan kelayotgan texnikalar ham, mashinalar ham to'xtamasdan o'tib ketaveradi. Samarqand shahridan kelib, Kattaqo'rg'ondan kelayotgan ham o'tib ketaveradi, yo'l o'zini yo'lda to'xtamas. Juma shahriga kelayotgan yo'llar ikkinchi qo'shimcha karman deyiladi. Shu karman bilan yo'lakchadan kirib ketaveradi. Yana undan tashqari Juma shahriga kirayotgan asosiy ko'chalarimizni ham remont qilib, asfalt qilib, qobillanish ishlarini boshlab yubordik. Qurilish ishlari davomida yo'lning ikki chetiga piyodalar yo'lagi yotqizilib, beton ariqlar o'rnatiladi. Shuningdek, bitta chorraha va bir nechta mahallalarni ushbu yo'l bilan tutashtiruvchi uchta qismida svetoforlar o'rnatilib, avtomobillar harakati uchun qulay va zamonaviy sharoit yaratiladi.